Bilgim kale yaraştı mı? Ha indi siz kiyasız yaraşmaydı mı bolam? Yaraşıptı. Yine yenge oldunuz mu? Ha, yenge oldum oycun. Kaçın ülgüre kaldınız buna kışla ya. Cehep uzizi işizge usta size. Ha indi oycun. Kalağın top sen korkam yönadı. Vay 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 vay. Akıllı kelinim. Makallarga usta kelinim. Kanidi şu rüzgar işlerini yem. Ha? Ma aytmaştan durup tındırıp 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 koysayız. Vay. Ha oyca hama işlerinizi kılıp manku ahır. Ha ha. Orka yüzden bir sıdır uzun kutuyam ben. Vay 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 vay. Gaplarım hiç hem sizge yok muydu? Darro gapirsam jahlis chiqadi. Qo'shoqa. Ha to'g'ri-da oyijon. Hamma aytgan ishlaringizni qilayotgan bo'lsam. Ay. May. O'rning oy. Voy, baraka top bola. Salomat bo'l. Keldingmi? Charchamadingmi? Bu nimasi? Qaynona xizmatda, kelin izzatda. Obbo. Ha ertalabdan beri tinmay hamma ishlarni qilib bo'lgandan keyin yangi ko'ylagimni kiyib bir oyjonga maqtanay degandim, shuni ham ko'p ko'ryapsizlarmi? Yangi ko'ylak oldilar. Qale yarashibdi? Qaysi pulni olding? Yo, yana oyjonning olib berdilar. Nima? Oyjonimni sizga pul chiqaradigan zavodi bormi? Ana, uyda turgan puldan ishlatdim. Bu seni esing joydami? Men u pullarni yangi mashina olaman deb misqollab yiqqan pullarim-ku bu. Hay, Jasur. O'zingni bos bola. O'zingni bos. Nima, men bitta ko'ylak olsam siz mashina ola olmay qolasizmi? Muncha vohima qilasiz? Menga qara. O'tgan hafta ham yangi ko'ylak olganding-ku? Bu shuncha kiyimni nima qilasan? Voy. Jasur, bolam. A, o'tgan kuni kiyganlarni ko'rmoqmiding? A? Oyjon, siz aralashmasangiz ekan. A, nima qilardim ko'ylakni? Kiyaman-da. Baqirma menga. Jasur, qilar ishni qilib qo'yib, yana ko'zingni baqiraytirasan. Men gapirganni yerga qarab turgan. Qaramayman. Xohlagan ishimni qilaman. Xohlasam yangi ko'ylak olib kiyaman. Qanaqa erkaksiz? Erimmisiz? Ta'minlab qo'yishga majbursiz, tushundingizmi? Hay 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 hay. Hay hay hay. Jasur, jasur, jasur. Menga qara bolam. Ey, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Menga qara. Hozir sen bitta aytasan, u bitta gapiradi, shu bilan janjal chiqadi. Qo'y bolam, nima qilasan g'alvani? Kiysa kiysin. Mashq uyda kiyib, yayrab yashnab yursin. Qo'y, ma, o'sha tog'arachani ol. Ma bola. Ma. Noshukur. Qachon qarasa, noligani noligan. Ma bola. Ke, bo'pti endi jahlingdan tushkun, o'sha qo'lim talib ketdi. Voy xudoim, ko'ynagan bor bo'lsin. U kelinnichi onasi tanglayini ko'ylak bilan ko'targan qo'yur. Yur, bor, kiyimlarni almashtirib chiqqin. Bor bola. Opke, mana chiroyli qilib senga shakar olib beraman, xo'p? Gulruh. Jasur aka keldingizmi? Keldim. Menga qara. Labbay. Tez harakatingni qil. Bir soatlarda uyga mehmonlar keladi. Mehmonlar? Qanaqa mehmonlar? Juda nozik mehmonlar. O'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim. Va'dani bajaradigan vaqt keldi. Harakatingni qil tez. Tinchlikmi? Nimaga darrov kayfiyating o'zgardi? Ha siz shahardan mehmonlar keladi deyapsiz. A ularni zamonaviy zo'r uylarda kutib olish kerak.
Menga qara. Nima? Bunga uyda nima aloqasi bor? Hamma sharoitlar qilib qo'ygan bo'lsam. Jasur aka, unda kattakonlar zo'r uylarda yashab, o'rganib qolishgan. Abiz uyimizga kelib kulib ketishmaydimi? Ey xotin, juda kalta o'ylaysan-da. Ular ko'pni ko'rgan, juda ham xushmuomalali insonlar. Amaldor bo'lsa ham, juda ham kamtar ular. Siz qayerdan bilasiz? Undaylar yuzingizga kulib, orqangizdan gapirib ketadi. Yo'q, bo'lmaydi. Ey, menga qara. Sen men aytganni qilgin, hammasi yaxshi bo'ladi. Kulmaydi hech kim. Bo'lmaydi dedimmi? Bo'lmaydi. A undan ko'ra biror bir restoranga olib boringda mehmon qilib o'sha yerdan kuzatib yuboring. A hozir hamma shunday qilyapti. Menga qara, qiziq gaplar gapirasan-e. A ular meni eng yaqin akaxonlarim, qadrdonlarim. Va uyimda kutib olsam, va ular bundan xursand bo'ladi-ku. Yo'q, bo'lmaydi. Men sizga necha marta aytdim. Uyimizni qaytadan quraylik, zamonaviy mebellar bilan jihozlaylik deb. Hech ham ko'nmaysiz. Ey xotin, uyimiz bir binoydek. Men hech narsadan xijolat bo'lmayman. Siz uyalmasangiz, mana men uyalaman. Unday nozik mehmonlarni oldida. Menga qara. Undan ko'ra ish qilgim kelmayapti deb ochiqni aytib qo'ya qol. Idish tovoq osh ovqatlarga qarashing yoqmaydi, bilaman. Lekin majbursan. Qanday tushunsangiz, o'zingiz bilasiz. Hayf sendek xotinga. Bu turishda mehmonlarimni oldida ham izza qilasan. Yaxshisi restoranda kutib olganim yaxshi. Shunday qiling. Gulruh! Gulruh! Nigora, sizmisiz? Voy Gulruh, shu yerdamisiz? Ha, ha, shu yerdaman. Keling, keling, kelavering. Yaxshi ham tinchimisizda? Gulruh, yaxshimisiz? Tizimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Bezovta qilmadimmi? Nigora? Ko'zingizga nima qildi? Yana ana eringiz urdimi? Tavba. Bunday er bilan qanday qilib yashaysiz, ha? Qachon qaramay ko'zingiz ko'kargan, kaltak yegansiz. Nima qilay? Chidaymanda. Boradigan joyim yo'q. Voy. Nega unday deysiz? Ha, onangiz o'gay bo'lsa ham, axir dadangiz bor-ku. Ular nima deyshyapti? Uydagilar ham dadam ham chidagin deydilar. Chunki uyda ukalarim bor, uylanadigan. Uyga sig'masligimni biladi dadam. Bechora Nigora, yomon urmadim ish qilib. Erkak kishining shapalog'i ham qattiq bo'ladi. Bu yog'ini tasavvur qilavering endi. Qo'lginasi qurib, sinib ketsin shu yeringizni. Unday demang, Gulruh. Nima bo'lganda ham bolalarim otasi. Tavba. Shunaqasi ham bo'ladimi? Sizday ayolni birinchi marta ko'rishim. O'zi kaltak yeb o'tiribsiz, yana tarafini olasiz, ha? Nima qilay? O'z ota-onasini gapini qilmagan odam meni gapimni quloqiga olarmidi? Gap uqmaydi. Tushunaman. Ahvolingiz ancha qiyin ekan, Nigor. Mayli. Xudoim insof bersin. Nima derdim? Xudo sizga sabr bersin. Shu eringizga ham biror kun insof berib qolar. Ha, aytgancha tinchlikmi? Nega chiquvdingiz? Qarang, gap bilan bo'lib, nimaga chiqqanim ham yodimdan ko'tarildi. Xamir qilmoqchi edim. Qarasam xamir turishi yo'q. Shu xamir turishingiz bo'lsa, ozgina berib turing. Voy, sizdan xamir turishi aylansin-a, Nigoraxon. Hozir men sizga olib chiqib beraman, xo'pmi? Biram yaxshisiz-ey. Shuningcha nima kerak bo'lsa, yoningizga yugurib chiqaman. Shunga aytadilar-da, yon qo'shning, jon qo'shning. Siz mana shu yerda turib turing, hozir. Tavba. Odam ham shunchalar bemehr bo'ladimi?
shunchalik ham uradimi? Axir xotini bo'lsa, uning ustiga bolasining onasi. Ko'zing demay, yuzing demay uraversa, bechora. Bechora Nigora. Qachongacha shunday yasharkan-a? Yo'q. Bu odam o'zgarmasa kerak. Umrini oxirgacha kaltak yeb o'tadimi? Eh, qaniydi qo'limdan kelsa yordam bersam. Voy baraka top kuray, soat 12 yarim bo'ldi-ya. Gulruh. Gulruh. La beoja. Voy, bana uxlamamadingiz? Yo'q, qanday uxlayman oyi? Telefon qildingizmi? Qildim oyijon. Har doimgidek o'chiraman. Ha, endi xalovatim buzilmasin. Meni bezovta qilishmasin deb o'chirib qo'yganda. Oyi, maqsi ekan o'g'lingizni. Ochig'i bunday yurishlardan juda zerikdim. Qizim. Xudo insof bermasa, shunaqa qiyin bo'lar ekan. Mana qancha nasihat qildik, qancha gapirdik, quloqiga olayotgani yo'q. Xo'p dedi. Hecham yo'q demaydi, xo'p dedi, lekin yana bilganini qiladi. Chiqib ketadimi, bilganini qilib yana qaytib kirib keladi. Oyjon, kim chiqargan ekan shu ichkilik zo'rmandani? Uyimizda halovat yo'q. Endi chi bolam. Og'irroq bo'ling. Mayli, kiring. Navrlar bulg'anib ketmasin. Dam oling, o'qma qizim. Ketib qolar. Ora gulura. Hozir. Sekinroq, nima baqirasiz? Bolalar uxlab yotibdi-ku. Voy. Qachon tugaydi? Qachon? Qachongacha davom etadi? Ishqilib, eson omon tong otsin-da. Vay bu kelin, ey xudoyim, ey Gulruh, baraka topkur. Bir soatdan beri dazmol qilaman, mana dazmollamaga ko'ling. Voy, menga qarang, nima qildi bolam? O'g'lingiz oyijon. Ha, insob bergura, insob bergur jasura. Oyijon, to'yib ketdim oyijon. Nega qarang bolam? Bunaqa sovuq gaplarni gapirmang. Gulday bolalaringiz bor-a? Bo'ldi. Nega qarang? Bu ro'zg'or, turmush, mushi bor. Chidaysiz-da qizim? Chidolmayman. Bolalaringiz uchun chidaysiz. Oyijon, chidolmayman. Oyijon, qachongacha?
bu azoblarımı okurum bormika oydan. Maya karayın bolum. Ona kanki her hal gaplarını yaparım ya kukma. Aldıza çırali çırali. Dülte de ballarız var. Eri hatlarını uğruşu, dokarım ağırlı kuruşu. Hiç sen sakamaydı bolum? Oycan. Dokarım ağırlı kuruşu değilsiz mi? Hı? Kuruyu dilenge okşamayabdı oycan. Maya karayın bolum. Gaplarımı yaşlı bir eşit olayım. Bu turmuşta hemen arsa buladı. Mana şu turmuşta müşüge çıdasayız, üyüz, cayız, cay buladı bola. Ha rüzgarda kimdir pasra tuş gireydi bola. Ya hatın pas giriş gireydi ya er. Şimdi er zatı pas girmeydi. Hatın kişi sel pas girdi. Hop buladı dese oğlan gülüstüm. İkiliz birbirinizde hep beraber sakırıp dursayız. Gep kaytarıp dursayız. Şimdi bularak yani. Sizi vazifeyiz. Hop buladı. Ağırra buluş sizi vazifeyiz kızım. Şunda ham pas geleverip yerge kırıp getip man oyu. Ben karayım bola. Huda rahmet kısın. Kaynatay ziyemçi kolu sal yürü gidi de. Ha iş nasıl bu gani yok? Uttu, çıdadım. Taş kese kemirdim, su kese sınırdım. Bana indi oturum Allah huda adım. Uttu git adı bola. Bitti bana şu farzandım için. Cesur için kundum yaşadım bola. Ha. O da miros deyin oycan. Ha, şunge okşaydı bana. Piyeliyem, gap sözleriyem. Maş otası getirdim. Lav vetip yanadı, bir pasta uçadı. Onda men ham bir umursuzda kalta gibi tamam mı oycan? Men karayın kızım. Sizce, sal tülkü rab olayım, hop mu? Aynısı mobada içip netip kep koyanda gap kaytarmayın, aytışmayın, tartışmayın, talaşmayın. Ana uşandı, ana kuzu kukaşlar sal kemra buladı, bolan. Hop mu? Oycan, ballarımla ham yürekleri bezillap kaldı. Otası kemasiden uklaşge çüşüşedi. Gülürük. Ana şu cesurumam hut şuna kaydı. Bezillap koyanadı. Belki uşa peyleden alamzada bu koyan mı? Şunu üçün iç yaptım mı diyeyim ben de. Oğlingiz hut da taşviş kub adam kokşaydı ya oyu. Ben karay. Kızım. Şimdi bunlar iş buldu. Bir iki gün köçeye çıkmayı durasın. Bu mu? Bilesi koşunlarını. Bitti gelip ki on da koşup yaparak. Kaynanası babla oğluyla urdurup dedi işler. Korunmayı duruyor, hop mu? Oycan, haliyle koşumuz Madinop'a borku. Şular ertelep köçü süpürüyordukenimde korup kaldılar da oycan. Şimdi kurgan yaman buldu. Lekin ki Madina Han yaş ayol. Onlara gap taşımaydı. Buruğunu yapını buruğu eğitmeydi. Kurgan joy, kurgan da kaladı, işitken gapı kulağı da kaladı. Hop mu? Mayl, itibar vermeyin, ötüp git hadi. Oyca. Bari, bari, bari. Hazır. Thank you.
Ana shu qo'llaring bilan ko'kartirdingmi kelinimning yuzini? Oyi. Nima oyi? O'zim ham bilmayman qo'lim qachon tegib ketganini. Qarang-a, qarang-a. Menga qara. Dadangni ko'rsatgan kunlar esingdan chiqib qoldimi? A? Dadang ham shunaqa mushtim zo'r edi. Esingda bormi? Nima senga meros qilib tashlab ketganmi? Menga qara. O'sha kunlarni ko'rib katta bo'lgansan. Bolalaringga shu kunlarni ravo ko'ryapsan. Nima desang aytganingni qildim. Ko'yningga qaradim. Aytgan qizingni, yaxshi ko'rgan qizingni olib berdim. Yetimligiga ham qaraganim yo'q. Nima yana? Nima yetmayapti? Nima yoqmayapti? Oyi, kam bo'lganingiz yo'q-ku. Yoki keliniz aytganingizni qilmayaptimi? Xudoga shukr. Xotin tanlashda adashmadim. Ko'ynimdagidek. Ishlari ham bamani. Endi yetim ekan deb qo'rlashing yaxshi emas-da bolam. Uraveradimi xotin ekanni do'pposlab. Ko'karmagan joyi qolmabdi. Oyi. Mende o'g'lingizga tekkaniga keliningiz xursand bo'lsin. Yo nimadandir noliyaptimi? Seni bu xurmacha qiliqlaringgacha baxtinga ota-onasi yo'q. Agar ota-onasi bo'lganda seni tuzlab allaqachon qizini yig'ishtirib olib ketgan bo'lardi. Oyi, ata keta olmaydiganiga uylanganman. Jahli chiqsa ko'chaga chiqadi, yana uyga qaytib kirib kelaveradi oyi. Hay. Sendek bolaga xayr. Oxirgi paytda juda ko'p dilim og'riyapsan lekin. Oyi, kechiring. Bilmasdan gapirib qo'ydim. Kelinimga qo'l tekkizmaysan. Bugundan boshlab. Agar yana biron marta ovozingni ko'tarsang, qo'l ko'tarsang, mendan yaxshilik kutma. Yaxshilab quloqingga quyib olgin. Eshitdingmi? Eshitdingmi? So'z beraman, oy, xo'p. Boshqa qaytarilmaydi. Voy, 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 seni bu va'dalaring. Biram va'da berishga ustasan, ey. Ja kiydirib qo'ysan va'dani ham. Qani edi? Qani edi mana shu gaplaringni ustidan chiqib, mana ona aytgan gaplaringizni hammasiga ko'ndim, qilyapman desang. Va'damda turibman desang. Yes, komandir. Bajaramiz. Bo'ldi mi? Endi choy ichsak maylimi oyi? Dilfuza, kelib yaxshi ish qilsan. O'zi sog'ingandim. Tog'am, kelin oyimlar hammasi yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Biz ham sizni juda sog'indik. Dilfuzaxon, oyizlarni, adizlarni birga olib kelmadingizmi, bolam? Hammasi ishda. Dadam Gulruh opangni borib ko'rib kel, hech vaqtim bo'lmayapti degan uchun kelgandim. Yaxshi qilsiz, bolam. Xush kelibsiz. O'zimni mehribon tog'ami. Yaxshiyam shu bitta tog'am bor ekanlar. Eslab turadilar. Opajon, biznikiga ham borib turing, jiyanlarimni olib. Boradi qizim. Albatta boradi. Navrlarim olib borib tog'alarini ko'rib keladi. Faqat endi mana u bilasiz-ku, pochchay sal pel og'irroq, injuroq. Boradi, bolam, boradi. Jasur aka, keldingizmi? Qizim, o'tiraveray, xijolat bo'lmang. Dushman tomondan ayg'oqchi kelibdi-ku. Assalomu alaykum, pochcha. Va alaykum assalom.
Ha? Nima shamollar uchirdi? O'g'lim. Dilfuzaxon opasini ko'rgani ketdi. Yemasin. Bu uyga qancha odam ko'p kelsa, shuncha fisqu fasod ko'rib ketyapti. Jasur aka, charchab keldingiz. Kirib, damingizni ola qoling, iltimos. O'chira ovozingni. Seni mehribonchiligingga zo'r emasman, tushundingmi? Mana mehmoningni tezroq kuzat. Xudo xola, mayli men bora qolay, boshqa safar yana kelarman. Qizim, xafa bo'lmay keting, xo'pmi? Keyin sizdan bitta iltimos. Bu yerda gaplar shu yerda qolsin, xo'p? Turmushda shunaqa ishlagan bo'lib turadi, bola. Bo'pti, singiljonim. Tog'amlarga salom ayt. Opam juda yaxshi ekan deb aytgan, tushundingmi? Xo'pmi, keyingi safar yana kel, xo'p, Dilfuz. Qocham zo'rda. Shuna qilib, ayuni bo'ri yeb qo'yibdi. Men senga nima degandim? Ha? Men senga nima degandim? To'xta. To'xta dedim senga. To'xta. Voy, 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 voy. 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 Yo'qqa ke dedim senga. Yana nima bo'ldi? Ha? Yana nima bo'ldi? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi yana? Urmani, meni urgin. Keladimi qo'lingdan? Ur onangni. Oyi, yo'limdan qoching. Oramizga tushmang. Tilni tiyib yursin buningiz. İki karı çıkılıp, gap kaytargen, gap kaytargen. Vay, sekiro gapır, kermesme, sekiro gapır. Canı da ut kız vargen, bu sen kereydi, gapır hadi. Oy can, bolalarga yaman örnek bölepsi dedim, halas. Öy, işin bulmasın, men bulat otasıma, uzun bilemem nima kılıçta. Bolaligingda ko'rgan qora kunlar endi sog'inib qoldingmi? Ha? Bolalaringga ravo ko'ryapsanmi shu kunlarni? Oyi, menga u kunlarni umuman eslatmang. Eslatmang? Senchi sen. Ha? Meni yarami yangilab, har kuni esimga solyapsan-ku. Oyi, hoziroq bu uydan chiqib ketsin. Menga bunaqa til uzun xotinlikka umuman keragi yo'q. Mana. Hayot senga o'yinchoqmi? Ha? O'yinchoqmi? Xohlaganingda haydab borasan, xohlaganingda olib kelasan. Mana shu ikkita bola. Qandoq ko'zing qiyyapti? Ha? Bularning hozir yuragi nima bo'layotganini bilyapsanmi? O'zing nima bo'lgansan o'sha kunlarda, eslamayapsanmi? Qara. Bolalaringni ko'zga yaxshilab qaragin. Nima berding bolalaringga? Nima bera olding bolalaringga? Ha, kelsang zirillab onasini pinjiga tiqiladi. Bechoralar. Bechoralar sizdan qo'rqadi. Gapirishga hayiqadi. Bu azob qandayligini yaxshi bilasanmi? Bir umr otang eshigidan kirib kelsa, pinjimga tiqilib umring o'tdi-ku. A? Esingdan chiqib qoldimi? Menga Xo'sh. Ha, Gulnora xopani yaxshi ekanmi? Dilfuza? Dilfuza?
Menga qara Dilfuza. Ha, yaxshi ekan. Sog'liklaring joyidami? Ha, yaxshi hammasi dadajon. Bu deyman Gulruh opayinikidan kelganingdan beri xayoling parishon, g'alati bo'lib yuribsan. Yo'q, hammasi yaxshi dadajon. Sizga shunday tuyulayotgandir-da. To'g'risini ayt. Gulruhga bir narsa bo'ldimi? Qayoqdagi gaplarni o'ylayapsiz dadajon? Hammasi yaxshi. Opam, jiyanlarim hammasi yaxshi ekan. Sizga salom aytib yubordi. Salomat bo'lsin. Yolg'on gapiryapti. Sezdirmaslikka harakat qilyapti-yu, epla olmayapti. Biror gap o'tgani aniq. Qaynonasi xafa qildimikan? Yoki kuyov bola nimadir dedimikan? O'zim borib kelmasam bo'lmaydigan ko'rinadi. O'zi hech tog'a bo'lib Gulruh beshoradan xabar ololmayapman. Biror kun Gulruh ko'rgani boraman. Agar xohlasang birga borasan. O'zingiz borib kela qoling dadajon, yaqinda borib keldim-ku. Nima qilibdi? Menga sherik bo'lasan. Oyinga aytsam, baribir bormaydi. Dada, o'zingiz bora qoling. Ha, deb bir joyga qayta-qayta borishni xohlamayman. Yaxshi. O'zing bilasan. Ha, keyin meni olib bormadingiz deb xafa bo'lib yurmaysan. Xo'p? Ha, mana qizim. Qayerga boramiz? Shu issiqda. Voy Gulruh, assalomu alaykum. Tinchlikmi? Ha, o'zimiz aylangan chiqqandek opajon. Shu issiqda-ya? Ha, uyda o'tiraverib biroz zerikib ketdik. Shunga ozgina aylanib kelamizmi degandik opajon. Voy bolajonlarim, issiqda bolalarni ham qiynabsiz-da. Odina opa uydalami? Ay yo'q, bir qarindoshimizni to'yi edi. Shunga ketgandilar. Bilasiz, uzoq yo'l. Ertaga qaytib qolsalar kerak. Ha, tushunarli. Yolg'on gapirish ham qo'lingizdan kelmaydi-ya, Gulruh. Nega unday deysiz? Endi bolalarni issiqda olib yurganingizga e'tiborman-da. To'g'risi, Jasur akam yana ichib ketdilar. Yana qo'l ko'tarib qolmasinlar deb qo'rqib ko'chaga chiqib o'tirgandik. Biroz hovuridan tushsin, kirarmiz, opajon. Unda yuringlar menikiga. Yo'q, opajon. Sizni ham xijolatga qo'ymaylik. Sizga ham qiyin bo'ldi. Erizingiz tonovni tortib qo'yadigan bitta mart kerak-da o'zi. To'g'ri aytasiz. Oxirgi paytlarda oyimni ham kuchlari yetmay qoldi. Odina opamga ham qargan chog'larda qiyin bo'ldi-da. Nimasini aytasiz? Ayol bo'lish qiyin ekan. Baribir ojizamiz-da, opajon. O'zichi militsiyaga shikoyat qilsangiz bo'lardi. Bunaqa qiynalib yurguncha. Bu haqda o'ylab ko'rganman, opajon. Lekin hozir shikoyat qilsam, ro'zg'orim yo uyoqlik, yo buyoqlik bo'lib qoladi. Men esa boradigan joyim yo'q. Ha, unda shu ego eringiz bilan umringizni o'tkazishga majbursiz-da endi. Boshqa choram yo'q. Shu qora ko'zlarim uchun ham chidashga majburman. Ko'chada turib qoldik. Qolgan gaplarni biznikida gaplashamiz. Qani yuringlar biznikiga. Qanday bo'lar kina? Xijolat bo'lmang, uydagilar indashmaydi. Yuringlar. Qatta yuribsan. Sendan so'rayapman, qatta eding? Madina bolardiki dedi. O'zingni uying bo'la turib, ko'chama-ko'cha daytishga nima bor senga? Dardingni doston qilib yuribsan qo'shnilarga? Yo'q. Shunchaki bolalar yig'lagandi. Shunga Madina bolardikiga aylantirishga chiqqandim. Menga qara,
Sen bolalarni menga bahona qilmagan, tushundingmi? Hozir o'sha Madina opayni chiqib kunini ko'rsataman. Jon Jasur aka, iltimos chiqmang Madina opani oldiga. İltimos, meni sharmanda qilmang. Tort qo'lingni. İltimos, Jasur aka. Madina opa yaxshi ayollar. Oilasini buzmaylik, iltimos. Jasur aka, kechiring. Tort qo'lingni. Men hozir kunni ko'rsataman. Yana nima gap? Oyi, yana nima to'polon? Siz keliningizni yonni olmang. Bu keliningiz kecha Madina opasining yotib qolgan. Oy jon. Kecha Jasur aka ichib kelgandilar. Bolalar qo'rqishmasin deb Madina opanikiga chiqishga majbur bo'ldim, oy jon. Nima? Men doim ichib kelsam, sen Madina opanikiga chiqib yotasanmi? Bor unda o'shanikiga chiqib yasha. Jasur. Senga gapiryapman, haddingdan oshma. Oynaga kirib bir ahvolingga qaragin. Ha? Mana ahvolingga qaragin bir marotaba. O'zingga bilinmayaptimi? Nima kuyga tushib qolganing, qanaqa inson bo'lib qolganing senga bilinmayaptimi? Ha? Oye, men erkakman. Menda erkaklik g'ururi bor. Uydagi gapni ko'chaga tashimayman. Unis, uydagi gaplarni qo'shnilarga chiqib, dardini doston qilish shartmi? Ha, shunaqa degin. Ha? Bola deganda esingdan chiqib qoldimi? Opoqingnikiga nimaga chiqib o'tirar edik? Ha? Unutvordingmi? Shunchalik esing pastmi? Ichib-urib, ichib-urib ketib o'tdi-ku. O'sha seni g'ururing qurib ketsin. Qurib ketsin sen o'sha g'ururing. Qo'ni qo'shni, mahalla ko'y, tanish bilishlari. Seni kimligini, bu xonadonda nima bo'layotganini hammasini yaxshi biladi. Sen o'ylasang hech kim ishlasa bilmaydi. Hozirgi ovozingni hech kim eshitmadimi? A? Qo'shni emas, mana shu 7 mahalla eshitib bo'ldi seni. Oyi, baribir bu keliningizni qilig'ini men kechirmayman. A, g'ing demasdan seni hurmacha qilig'laringga chidab o'tiribdi-yu. Yana nima qilib bersin? Ayt menga, nima qilib bersin, aytaman qiladi. Bo'ldi oyi. Ajrashaman. Yashamayman bu bilan. Bolalar men bilan qoladi. Qarang-a, kim bilan ajrashasiz? Ha? Kim bilan ajrashasan? Senga turmush o'yinchoqmi? Ro'zg'or, bola, xotin, ona o'yinchoqmi senga? Bugun sevasan, xohlasang, ha? Xohlasang hayda borasan. Nima senga bu? Senga qo'g'irchoqmi? Ha? Senin nikohingdagi xotining o'zing yaxshi ko'rib sevib olgansan. Jasur aka, nimalar deyapsiz? Oyjon, o'g'lingiz nimalar deyapti? Axir farzandlarimizchi? Ular tirik yetim bo'lib qoladimi oyjon, Jasur aka? Gulruh, hech kim hech qachon ajrashmaydi. Eshitdingizmi? Men bor ekanman, ajrashmaysiz. Kerak bo'lsa, men haydayman seni. Bilasan, qo'limdan keladi. Mana. Marhamat. Tashqariga yashamaydigan bo'lsang, o'zing chiqib ket. Oyi, bu uy meni uyim. Gulruhniki emas. Nima? Bu uy nevaralarimniki. Yaxshilab eshit o'g'il. Bu uy mana shu ikkita nevaramniki. Eshitdingmi? Ularni hech qachon tirik yetim qilmayman. Gap tamom, vassalom. Yuring. Mana.
Ne eslashni kerak yok. Kerak. Qarindoshlaring haddini bilishni o'rgansin. Shunman. O'g'limning gaplariga e'tibor bermang. Oyi, siz aralashmang. Agar jiyani shu uyda yashashni xohlasa, men aytgan hamma ishlarni qilish kerak. Ha, Gulruh jiyanimni juda ham yaxshi bilaman. Oila a'zolarining hurmatini joyiga qo'yadi. Jiyamiz oxirgi paytlarda o'z vazifasini esdan chiqarib qo'yibdi. Juda ko'p jahlimni chiqaryapti. Ogohlantirib qo'yay. Jahlimni chiqarganlarni ayab o'tirmayman. Nimalar deyapsiz, kuyov? Ha, men ham jiyanimni xor qildirib qo'ymayman. Agar suyukli jiyaningizni xor qildirib qo'ymasangiz, mana shu tillay to'tiyo jiyaningizni bu uydan olib chiqib keting. Nima? Nima? Qo'rqib ketdingizmi? Bu uydan olib chiqib keta olmaysiz-da. Qo'lingizdan kelmaydi. Qo'limdan keladi. Ammo jiyanimni turmushini buzishni xohlamayman. Olib keta olmaysiz. Chunki xotiningizdan qo'rqasiz. Tepadan ruxsat so'rashingiz kerak. Agar jiyanim yashamayman desa, men o'zim bilan olib ketishim mumkin. Nima qilasan? Men bilan ketasanmi? To'g'ajon, meni uyim mana shu yerda. Erimni, bolalarimni, oyjonimni oldimda. Bir kun mana shu insonga ham Xudo insof berib qolar, tog'a. Bo'pti bo'lmasa. Hay. Bechoraya. O'tirib olib, nimalarni o'ylayapti ekan bechora. Ha, onani yaratmasin ekanda. Bolasi uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Mana shu nevaralarim uchun tishini tishiga qo'yib chidab kelyapti. Oy, umringdan baraka topguray. Senga sabr bersin, senga tuzum bersin Xudoyim. Qachongacha shunday yashayman. Yo'li ber ko'chada adashib qolgan odamga o'xshayman. Jasur akam o'zgararmikan? Yoki bir umr shunday yashaymanmi? Nima qilsam ekan?
boşum qoldi. Oyjon. Yok urmayın iltimos. Urmayın Jasur aka. Yok. Gulruh. Gulruh. Oyjon, tavba qildim men. Nega alaqsa beyapsiz? Ha, o'tirgan joyda ham odam uxlaydimi? Oyjon, Jasur akam qanilar? Gulruh, a Jasur ishga ketgan-ku bola. Ne so'rayapsiz? Esimdan chiqibdi aytgancha. Yok oycan. Ana çakıraman, mana çakıraman. Darayı bulmadı, kırıp gel olurdun. Mağazdakıl hurreyna da uklayarsın, maşa oturuşta. Ay tövbe, uykuyam gel olurken de ha. Uzur oycan, sal çarşa geldim, kozum ilinip. Kana kadar cüdeyem, cüdeyem yomun çık korkma oycan. Ha? Kaynanadan bir soru lip betip uyga kirib olib uxlaganizdek shuna qad bemani tushlarni ko'rasiz-da. Bemahal uxlagan odam bemani tush ko'radi. Oyjon, xudoga shukr. Hammasi tush ekan. Juda ham qiynalib ketdim. Men qara. Tabay oyjon. Chopqillab borib yuz qo'lingizni yaxshilab yuboring muzday suvda. Sal uyqusam o'chadi. Ana bemani tushlaringizdan-chi, sal meni boshingizdan naroqqa ketadi. Xo'p oyjon. Boring. Bu tüşte indi. Bu sen tüşem. Uzağa vakit esimden çıkar olmasın kere. Harikalı tüşeyken. Ana, telefon kaldı. Şimdi havlanı törmeteden aylanıp çıkardı. Telefonunu kıdırıp. Yeah. Hop, bana kere. Vay, yeni bolacaklarım kettik. Asallarım uzunlu. Yakış geldiler mi? Ha? Zerikmediler mi? Hocam, bu canımda kanlar. Bu canların içkerde sizlerle kütüb oturuptu. Kanı varın yerçi? Vay, mağlardı. Vay, dede canısı. Yakşı geldiniz mi? Çarçamadınız mı işten? Rahmat. Özün yakşı mısın? Yakşı, rahmat. Zerkip komadayım. Boladı. Ha, o nasıl? Karışlarız boşkaca. Dede canısı. Borizga şükür. Oilamni, farzandlarimni, oyjonimni borlariga şükür. Men ahmoq sizni qadringizga yetmoqman. Sog'ligingiz yaxshimi? Ha. Buncha o'zgarishlar qatdan. Endi har doim shunaqa bo'ladi. Ostanmi? Menga bu o'zgarganing yoqdi, lekin. Insonni o'zgarish uchun bir soniya yetar ekan dadasi. Yo'g'i. Gaplarin juda qiziq, falsafiy chiqyapti. Buni sari nimada? Albatta aytib beraman. Men kiyimlarni almashtirib chiqay, keyin bemalol gaplashamiz. Xo'p, bo'lmasa siz kiyimlaringizni almashtirib chiqing. Xo'p. Mayli. Tavba. Tushga nimalar kirmaydi deysiz-a?